Endi bilamizki, har qanaqa davlat tarixini o'tayotganda, uni o'tmishi, tabiati, uni taraqqiyotdagi dunyo tamadduniga qo'shgan hissasi har qanaqa o'quvchini, talabani e'tiborini tortadi. Eng avvalo qadimgi Eron deganda ko'z o'ngimizga mana shu ziyoli odamning ko'z o'ngiga ko'proq o'sha dunyo saltanatiga munosib hissa bo'lib qo'shilgan Ahmoniylar davlati, ya'ni dunyo tarixidagi birinchi yirik saltanat gavdalanadi. O'z navbatida qadimgi Eron deganda o'ziga xos bir yaxlit sivilizatsiya yaratib, atrofidagi qo'shni sivilizatsiyalardan oziqlangan, ya'ni Mesopotamiya, albatta mana g'arb tomonda Zagros tog'lari orqali Mesopotamiya, sharqda esa bevosita Sulaymon tog'lari orqali bog'langan Hindiston va mana shu Hindiston, Mesopotamiya, O'rta Osiyo hududlari bilan o'sha madaniy uyg'unlikda shakllangan qadimgi Eron taraqqiyoti gavdalanadi. Uchinchidan, albatta qadimgi Eron taraqqiyoti tarixi dunyo xalqini, dunyo xalqlarini, olimlarni e'tiboridan chetda bo'lmadi. Ko'p yillar davomida Eron tarixiga qiziqib, Yevropada, Osiyoda, Amerikada turli ilmiy tadqiqot institutlari faoliyat ko'rsatdi. Ana shu tadqiqot institutlarining yirik vakillaridan hisoblangan ingliz tarixchisi Arnold Joseph Toynbee aynan Eron sivilizatsiyasini alohida sivilizatsiyalardan biri sifatida tan olgan edi. Bilamiz, Joseph Toynbeening fikricha dunyoda bor yo'g'i 21 ta sivilizatsiyalar mavjud, ana shulardan biri qadimgi Eron sivilizatsiyasidir.